Man misol qorli, mana shunaqa sovuq havoda esimga tushaveradida bitta narsa. Yoshligimizda misol og'rib qolsangiz, endi baribir ayollar ko'proq xavotir oladi-yu, kasal bo'lmasin dedi. Ayollarda ekan sababi dadangiz oldiga borib, "Dada, og'rib qoldim men" desangiz, "Hozir hamma og'riyapti" deb qo'yadi. Xuddi haligi, "Voy, hozir hamma og'riyapti ekan, men navbatim emas ekan" deb og'rimay turishingiz kerak edi. Ayollar har doim, misol yozda ham, "Ko'chada issiqda bo'vomi? Boshingni olib o'tadi, chiqma ko'chaga." Qishda ham, "Sovuqda nima qilasan ko'chada? Og'rib qolasan. Og'rib qolsang qaramaymanmi" deydi. Yo maktabga ketasiz. "Shapkangni kiyib olgin. Yomon qilamanmi? Shapkangni kiyib chiqqin" deydi. Kichkina bolalarda опыт i bor. Eshikdan ayangiz oldidan shapkani kiyib chiqasiz ko'chaga. Bir где-то bir 15 metr yurib turib shapkani so'ngga solib qo'yadi. Chunki shapkada odam xunuk, men ham shapka kiysam xunuk ko'rinaman. To'g'ri, bunga shapkani aloqasi yo'q, lekin baribir. Eng qizig'i, rostdan og'rib qolasiz. Qaramayman degan ayangiz baribir qaraydi-da. So'kib-so'kib qaraveradi, so'kib-so'kib qaraveradi. Lekin mehribonchilik bilinib turadi. Hamma siz atrofingizda multfilmlar qo'yib berishadi. Mazza yotadi, hamma sizga e'tibor qaratadi, mazza. Og'rigim kelib ketdi. Tavba qildim.